yangi MP3 vakiflatorim yaratma Shukurxon studiyasida. Tashrif buyuring, sizni kutamiz. O'tir bolam, o'tir bo'ling. Demak, bir bor ekan, bir yo'q ekan. Ikki bor ekan, uch yo'q ekan. Atiga bitta ikkita joy qolgan ekan balkonda. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim qadim zamonda, bilmam qaysi tomonda. Chortidan shuni chapga chiqqan edi, kimizning magazin bor bilasanmi? O'sha yerdan oldim mana shu kitob. Prostaning nima ertaga beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim qadim zamonda, bilmam qaysi tomonda. Izor mash gap bor. Xullas bitta joyda bo'sh ismli go'zal latofatli qiz bo'lgan ekan. Avaray, bu yurak bar bir baxtga yetadi. Yurak uradi, yurak uradi. Ursa o'demak hayotda bom bitadi. Mayli, hazillashdim. Xullas bo'lishga, u yoqqa likillab, bu yoqqa likillab, ko'chaga likillab chiqib ketayotgan bir paytda uning oldidan uning yovuz o'kay otasi va o'kay akalari chiqib kelishibdi. Umma bo'lmaymi, du-du-du-du-du. Garab dimonim, du-du-du-du-du. Oh, this monkey on my back, du-du-du-du-du-du. My enemies miss me, do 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 do. Qayoqqa ketyapsan? Kech bo'lgandi. Nima farqi bor? Ketasanmi, kunduzimi? Ey, farqi bo'lmas ekan. Kunduzi disketeka ishlamaydi. Men disketekaga ketayotganim yo'q. Qayoqqa ketyapsan? Disketekaga ketayotganim yo'qmi? Nima akalaring aytgan ish bu? Ma akalarim o'zini qo'liyormi, o'ziqmi? Aziz, o aziz. Qani, qo'ling bor? Bor. O'zing qilishing. Nima kirlarni yuvib qo'ymading? Kirton qomat. Kirton qomat. Lazım, öyle lazım. Aha. Sağolun. Bileyim o. Bir. Bıptı bak. Ne mekir lan yok bana? Hazır ettim o, kırsoğum kamattı. Kırsoğum. Lazım, öyle lazım. Aha. Bor magazin chiqib 40 so'm olib kel. Pulim yo'q-ku. Pulim yo'q. Ey, ho'kiz, qachongacha otingda pul so'raysan? Men olib kel. Bo'ldi, jonimga tegib ketdi. Qachongacha hamma ishlarni men quraveraman. Nuqul qarama, zikrlarni yo'q boshqa. Bo'ldi, bugundan boshlab hech qanaqa ish qilmayman. Aziz? Aziz. Hodi. Bugundan boshlab hamma ishni sen qilasan. Ha. Sani bo'lsa ko'chaga chiqa olmaydigan qilib qo'yaman. Nima hamma eshiklarni yopib qo'yasiz? Yopib qo'yaman, ham ochib qo'yaman. Qanday qilib qo'yibsiz? Ha. Uning o'gay otasi yovuz jodugar edi. Va u Zolushkani ko'chaga chiqa olmaydigan qilib sehrlab qo'yibdi. Zolushka bu jodudan faqatgina uni kimda kim sevib qolsa o'shanda qutulib qolar edi. Ha. Qarzingni uz nuqta ko'm. Qaydan izlaymen sizni? Sevdim degan bu sozni kim ham sevib qolardi? Menda
izlayın katta kızma. Ha, oyun? Çok şeyler sürdürdün değil mi? Bilmiyim, ben uzmanım hayran ben. Ne bala, irtelep gece sihirle gelme diyeyim ben. Ha, zor iş gecede hafa edin. Çünkü o beni indi hiç kimseye kalmaydı diye böyle yapken idi. Zor iş gecede. Nega xafa bo'lasiz? Axir hayotda sevgi, muhabbat degan, ishonch degan tuyg'ular bor. U ham mayli. Axir men borman-ku zo'lishga. Men senga yordam beraman, to'g'rimi? Unga bitta qahramonni jo'natamiz, otsa yo'q qoladigan hozirda unga kim to'g'ri keladi? Ha, topdim. O'zingizdan mashhur qahramon bor, o'zingiz. Haligi Shirin uchun, ya'ni uning oldiga Shirin uchun tog'ni talqon qilgan buldozerim olyo. Anaqa buldozer. O'sha buldozerni haydovchisi Farhod chiqib kelibdi. Sevgilim. Sevgilim, qayerdasan? Sevgilim, qayerdasan? Sevgilim, ovoz ber, sevgilim, qayer? Og'ayni? Og'ayni. Anaqa og'ayni? Og'ayni, hazirlashing, og'ayni. Qanaqa og'ayni, man zo'lishkaman. Voy, zo'lishka. O'nay, og'ayni. Zo'lishka. Zo'lishka. Bilasanmi, men seni ko'rganim juda ham yaxshi bo'ldi, zo'lishka. Zo'lishka. Zo'lishka, men anchadan beri sendan bir narsa so'ramoqchi edim, zo'lishka. So'rama. Ha, bo'pti, mayli. To'xta, Farhod. Azgina lama tutgan ekan, qo'ying seni. Bilarmi, bitta shu ahvolda ishlar. Men bilaman seni bu so'ramoqchiligingni. Qayerdan bilasan? Aqlman. Aql zakovatda tengi yo'q, to'lishga man. Xo'p, tushundim, qayerdan bilasan? Sizlar edi shunaqa yozdingiz. Ha. Unday bo'lsa, ayt to'lishga iltimos. Ayt men uchun, faqat men uchun to'lishga ayt. Ay, zo'lishka, ay, zo'lishka, ay, taqol, timot, zo'lishka. Qayerda u? Kim u? Kim bo'lardi? Mani sevgilim kishiding? Nima qatdan bilaman, yurgandir ayolida. Xayolida? Ayolida? Buyoqda. Rahmat. Rahmat senga, zo'lishka. Ha, zo'lishka. Mujik ekan. Qolas? Nima qolsin, Endi qattan bilasan bunaqaligini? Hukumat turib qilaman qandaylar? Endi boshqa sevgilisi. Bunga haligi romantik merali, romantik qahramon kerak, to'g'rimi? Romantik, Romeo. Uning oldiga o'sha romantik Romeo chiqib kelibdi. Zo'lishka. Zo'lishka. Sendan bir narsa so'rasam maylimmi, Zo'lishka? Bilaman, hozir bir so'rayin. Ay, Julietta qani deysanmi? Yo'q, Farhod qayerda? Ay. Rahmat, Zo'lishka. Sen menga yo'l ko'rsatding. Men ham senga bir kun ko'rsataman, Zo'lishka. Rahmat. Oye, ben size düşünmedim. Rami Ömer'e Farhod soradı. Soradı de. Ha, Zo'lishka jodudan kutuluş yollarını kutuluyordu. Yani şu payt onun içine bir nasıl çıkıp kalıptı. Bir paytlar Zo'lishka, tak oy normalni bu birgen paytta, Giuliano disketi ülkesine varar idi. O şehirde unga bir sehrgar mana ikkinchisi telefon qilarsan deb vizitkasini bergan edi. Ha, u esa vizitkalar orasida o'sha vizitkani axtara boshlabdi. Jasur Mirov. Jahongir Otajon. Sevinch Mo'minov. Sharob Mo'minov. Ummon.